Qizlaringizga hadeb "Uy ishini qil, supur, yig'ishtir, idish yuv" demang, onajonlar. "Ey, padaringga la'nat, ertaga qaynonang haydaydi, ering uradi, so'kish eshitib o'lasan" deb ham qo'rqitmang. Kelajakda baxtli ayolning o'rniga cho'ri kelinni tarbiyalab qo'yishingiz mumkin. O'zingiz bilmagan holda qizingizda shu programmani joylaysiz. Go'yoki faqat yaxshi uy bekasi, hamma ishni qiladigan chaqqon pazanda bo'lsagina, seni yaxshi ko'rishadi. Agar biror ishni chala qilsang bormi, seni urish yoki haydash bu norma va shunga tayyor bo'l deb. Qizlarimizga o'zini sevishni, qadrlashni, o'z haqqini ozgina bo'lsa-da talab qiladigan, o'z fikrini erkin bildirishga haqli ekanini o'rgatishimiz nihoyatda muhim. "Ovozingni o'chir, og'zingni yop, kim senga gapirishga ruxsat berdi" va hokazo deb tug'ilganidan qo'liga supurgi tutqizib, faqat uy ishlariga o'rgatadigan onalar bor. Fikrini so'ramaymiz, xohishiga qaramaymiz, go'yoki uning o'z xohishini bildirishga haqqi yo'q.